Yo, bugun sizlar bilan Qoravoy va uning sarguzashtlari. Bugun No Pro Hacker o'yinini o'ynaymiz. Ya'ni oddiy yog'och, oltinxona va misxonada ularning hammasi bittadan sandiq bo'ladi va tuzoqxona ham. Lekin sandiqlarni xonalarning bittasidagi sandiqda bizani olmos kutib turibdi. Ya'ni no. Ya'ni bir stak bo'lishi kerak. On the go. Yeah, Generation. Bu yerda nima? Bu yerda zaharli nima de? Sandiq tekshirayotgan olmos yo'qmi? Ha, yo'q, zaharli nima edi? Ismiga kelmay qoldi. Kompyuterga yozib keting. Va. Jo'ta borda bor o'xshaydi. Boylik xonadoni ekan. O, jinnis, bu nima? Hech kimga qilgani yo'q, hattoki jonimni ham olmadi. No, jo'ta menga yoqmadi. Va jigarlarim, misxonaga ham kelib oldik. Jo'ta nima? Man bu xonada yo'qmikan? To'xta. Man hozir nimadir ko'rdim. Va kutgandek o'zi boshqa xonaga yo'q qolmagandi. Olmos bor ekan. No. Bu bosilsa olmos chiqar ekan, tushunasizlarmi? Sandiqda yo'q ekan hozir bir yo'q ekan. Ko'proq kerak. Ya, jinisi, tuzoqni qaranglar. Axir TNT-ku, jinnisinlar ey. Like bosib keting jigarlar, kanal.